Assalomu alaykum. Mana bugun 16-kun. Sizlar qo'llab turasizlar, chunki bu menga motivatsiya. Obuna bo'ling, videoga like bosing, ko'proq odamga yetib borish uchun. Qani, let's go. Mana shu ko'nish degan tuyg'uga ko'p yoshlar bog'lanib qolganda. Atlet, ko'nma. Kuchsizlikka hech qachon ko'nma. Sharoiting yo'qmi, ertalab turib yugur. Bugun kuchsizlikka ko'nmayman deganda ko'nma. Kambag'allikka ko'nma. Yetishmovchilikka ko'nma. Ilmsizlikka ko'nma. Qo'rquvga ko'nma. Bugun kuchsizlikka ko'nmayman deganda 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 ko'nma. Kambag'allikka.